Bartaraf etilmoqda. Voy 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 voy. Realning hujumi qaytanga jiddiylashdi, do'stlar. Gol. Hisob ochilyapti, do'stlar. Real gol uryapti. Mana bu yerda Real futbolchilar tezkor qarshi hujumga qochib ketishdi. 3-3 bo'lib kelishi mumkin. Jarima maydonchasiga yaqinlashib kelishyapti. Vinicius zarba berish imkoniyati bor. Zarba! Darvozaga bordi to'p va gol! Va Gol! Karim Hoji Benzema! Modric boshlab beryapti. Yaxshi imkoniyat Karim Benzemada zarba 2-0. Qanday qilib osonlik bilan Real Benzema zarba yo'llaydi. Zarba va gol! 3-0 Camp Nou'da. Real brrr, bor alamlarni olyapti shekilli. Dublga erishishi mumkin. Qani ko'ramiz, ura oladimi? Zarba! 3-0 Karim Benzema dubl. Real ikkita o'yin natijasiga ko'ra 3-1 hisobida oldinda. 3-2, 3-2, 3-2. Benzema bo'm-bo'sh. Voy Karim. Realning eng kuchli taraflaridan biri himoyadan hujumga o'tishda o'ta aniqlik bilan harakat qiladi. Benzema hat-trick. Karim Benzema. Rahmat, rahmat, bir ham maza qildik.